Assalomu alaykum. Mayli, siz birniki. Mana shu ichida nima bor deb o'ylaysiz? Savol sizga. Mana shu ichida nima bor? Taxminan. Men ko'tarib ko'ring, bilasiz. Ko'taring. Ko'taring. Anchagina og'ir, ha? Taxminan nimadir bor, ayta olasizmi? Bo'ldi, qarang, yaxshisi ko'ramiz-da, yerga qo'ying, yerga qo'ying, oching mana shuni. Faqat ehtiyot bo'ling, chaqib olishi mumkin, qo'yib turavering bemalol. Ya hazillashaman, hazillashaman. Voy, chaqadigan narsa yo'q, hazillashaman. Keling, keling, keling. Keling, keling, mana. Hazil gap edi mana. Ichida nima bor ekan? O'zingiz ayting. Ha? Ichida pul bor, 10 million pul bor. Men sizga o'sha 10 million pulni hammasini sizga berib yuboraman. Agar siz Temur Brat подписка sini sotib olgan bo'lsangiz, narxi 10 ming so'm turadi atiga. Olganmisiz? Yo'q, ha? Agar Temur Bratga подписка bosgan bo'lsangiz, mana shu 500 mingni berib yuboraman. Ha? Instagramdan. Yo'qmi? Instagramim bor, lekin bosganman, bosmaganman. Ko'ring, agar bosgan bo'lsangiz, men sizga berib yuboraman 500 ming. Men o'zim подписчик larimni qidiryapman. Qani go? Ko'ramiz, a? Instagram kiring. Qani Instagram. Megabayt ham o'chgan. Ha, megabaytingiz ham o'chgan. Esla olasizmi, bosganmisiz yoki yo'q? Mani videolarimni ko'rganmisiz? Men pul tarqatadigan blogerman. Ko'rgansiz. Bosgan bo'lsangiz, lekin berib yuboraman. Internetingiz yo'q. Internet yoqib tursa ko'rasizmi? Abdush, internet yoqib turamiz. Agar подписка bosgan bo'lsalar, 500 ming so'm berib yuboramiz. Go, kuzatinglar. Qani go, Instagramga kiring. Agar Temur Bratga подписка bo'lgan bo'lsalar, 500 ming so'm yutadilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Kuzatib turinglar yaqinlar. Qidirish Temur. Tega chiziqcha, uchta chiziqcha. Uchta chiziqcha, brat. Kiring. Voy. Mametga kiring. Voy, bosmagan ekansiz. Voy. Men o'zim ham to'g'risi kutib o'tirdim. Agar подписка bosgan bo'lsalar, 500 ming so'm shundoq berib yuboraman deb o'tirdim. Joningiz sog' bo'lsin, o'yinimiz haqqoniy ekan. Yoqdimi? Agar подписка bo'lganingizda shuncha odam oldida 100% berib yuborgan bo'lardim. Charchamang. Hozir bosib qo'yavering, o'zingiz videongizni ko'rasiz. Yaqinlar, qaranglar, sizlar mana videoni ko'rib turibsizlar, подписка bosmaganlar tez подписка bo'lamiz va Temur Brat подписка sini endilikda sizlar sotib olsanglar bo'ladi. Bu nima degani? Men главный akkauntimdan sizlarga подписка bosaman va u orqali sizlar 10 million pulni yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Qani go, olish uchun Telegramdan shu niklarga yozinglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, charchamanglar. Go.